Bilasanmi, o'g'lim imtihondan 100 ball olibdi. Xo'jayin, o'g'lim imtihondan 100 ball oldi. Demay g'irromlik qilgan. Siyohga qara. Non olib, 100 qilib to'g'rilab qo'ygan o'g'ling yolg'onchi. Non olib, 100 qilib qo'yding. Shu rostmi? Nega meni narsamni olasiz? Negaki seni otayman. Haqqim bor. Tushundingmi? Meni butunlay tinch qo'ying. Xo'p. Agar o'z aqling bilan 60 dan ortiq olsang, tinch qo'yaman. Ma'qulmi? Kelishdikmi? Xo'p. Qo'lingni ber. Все твои обещания пустота. В камине 6.